Assalomu alaykum, do'stlar. Videoni o'tkazib yuborishga shoshilmaymiz. Bu qidirgan tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Bir 4 sotixli Yashnobod rayoni, Chkalov metroni yonida joylashgan uylarimiz sotuvga chiqdi. Hozir обзор qilib beramiz. Bu yerda podvalga tushish qismimiz. Uyimizga kirganimizda mana shunaqa oshxonamiz kutib oladi. Chap tomonimizda bitta спальня miz. Bu yerda yana bitta спальня miz qilingan. Bu yoqda kenggina zalimizni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda umumiy санузел imiz qilingan, ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda родительский спальня. Теплый пол, batareya registrlari qo'yib beriladi. Bu yoqda alohida yana bitta санузел imiz bor. Xo'p, narximiz 110 ming, kelishiladigan joyi bor. Uncha katta o'tilmaydi. Bonusiga кухонный mebel qo'yib beriladi.